U qiz ishxonamdagi oddiy qiz. Hamma bordi tug'ilgan kunga, bordim men ham. Sen menga nima degding? Yaqinlashma Sirojchi oldiga deganding. Umuman gaplashmayapman Siroj bilan. Nimaga sen borishing kerak? Ha, xo'p, bo'ldi, boshqa bormayman. Bo'ldimi? Nima, rashk qilyapsanmi? Qilmayapman. Rashk qilyapsan. Chunki sevasan, tan ol. Sevmayman. Ha, o'shaning uchun kechasi yig'layapsiz ya. Kim aytdi senga? Ha, Laylila. Maryammi o'sha Layli? Xo'p, nima farqi bor senga? A shu yig'lashish o'rniga SMS yozsang bo'ladi-yu. Nimaga men yozishim kerak? Nimaga yalinishim kerak? Ha, men yalinishim kerak a? Ha? Mana kelding-ku. Yalinib oldimga. Chunki sendan ko'proq yaxshi ko'raman men. Barno. Bo'ldi, va'da beraman. Qizlar bilan gaplashmayman ham, qaramayman ham, hech narsa qilmayman. Va'dami? Va'da.